E'tiborlaringizga umumiy qon tahlili bo'yicha ma'ruzani tavsiya qilamiz. Demak, men Samarqand davlat tibbiyot instituti gematolog kafedrasi dotsenti Abdiyev Katibek Mahmadovichman. Umumiy qon tahlili bo'yicha sizlar bilan ma'ruza qilamiz. Demak, hozirgi vaqtda umumiy qon tahlili juda ko'p qo'llaniladigan va asosiy diagnostik tahlil hisoblanadi. Qonning umumiy klinik tahlili eng ko'p tarqalgan laboratoriya tekshirish. Bu gemoglobin konsentratsiyasini aniqlash, eritrositlar sonini sanash, rang ko'rsatkichini hisoblash, leykositlar sonini sanash, leyka formulasini hisoblash va eritrositlar cho'kish tezligini aniqlashdan iborat. Quyidagi slaydda, demak, bir oydan boshlab katta yoshdagi odamlargacha qon ko'rsatkichlarining o'zgarishlari keltirilgan. Mana olaylik, bir yoshdagi bolada tug'ilgan vaqtida, birinchi oyligida 115-175 gram litrdan gemoglobin kam bo'lmasligi kerak. Xuddi shunday, demak, rang ko'rsatkichi ham normada bo'lishi kerak, 0.85-1.15 bo'lishi kerak. Mana shuning uchun biz chaqaloqlarda, demak, makrofaglarni ko'p ko'ramiz. Tayoqcha yodrolik kattalarga nisbatan kamroq bo'lishi kerak. Vaqtosh ko'rsatkichlar, demak, umumiy ko'rsatkichlar. Demak, biz umumiy qon analizini kattalardagi normasini va ularning o'zgarishini izohlay bilishimiz kerak ekan. Dastlabki analiz va eng katta ahamiyatga ega analizlardan bittasi bu gemoglobin ko'rsatkichi va uning ahamiyati. Gemoglobin normada erkaklarda 130-160 gram litrni, ayollarda 120-140 litrni tashkil qiladi. Bu gem, demak, oqsil va globin, demak, gem va globindan iborat bo'lib, asosan vazifasi qonda kislorod va karbonat atomlarini tashish funksiyasiga ega bo'ladi. Gem tarkibiga temir kiradi. Gem globinni qizil rangga bo'yaydi. Shimoliy regionlarda va baland tog'larda yashovchi aholida gemoglobin darajasi normaga nisbatan 10 gram litr baland bo'ladi va normada bu qabul qilinadi. Qariyalarda va homiladorlarda normaga nisbatan 10 gram litr kam bo'ladi va biz buni norma sifatida qabul qilamiz. Gemoglobin pasayishi turli etiologiya anemiyalarining asosiy belgisi hisoblanadi. Gemoglobin miqdorining oshishi bu eritremiyada va simptomatik eritrositozda kuzatiladi. Gemoglobin miqdorining ko'payish sabablari bu nasliy bo'lishi mumkin. Bu eritrositni ishlab chiqarishga javob beradigan JAK2 V617F genlarining tuzilishini o'zgarishi, qonning kislorodni bog'lash va to'qimalarga tashish qobiliyatining yo'qolishi, buyrak to'qimalarini kislorod bilan ta'minlanishini pasayishi, qo'shinga olib keladiki, ular eritrositlar hosil bo'lishiga javob beradigan eritropoyetin gormonini ishlab chiqarishni kuchaytiradi. Eritrositlar ishlab chiqarish va ularni to'qimalarga kislorod tashish vazifasiga javob beruvchi fermentlar yetishmovchiligi gemoglobin miqdorini ko'payishiga olib keladi. Gemoglobin miqdorini ko'payish sabablariga yana orttirilgan sabablar kiradi. Bu buyrak kasalliklari, bunga gidronefroz, buyrak polikistozi, onkologik kasalliklar va buyrak arteriyasining stenozi kiradi. O'pka kasalliklaridan surunkali obstruktiv bronxit, bronxial astma, o'pka to'qimasini zararlovchi omillar, ba'zan sababi aniqlanmagan kasalliklar ham gemoglobin miqdorini oshiradi. Yurak qavroqlari, ayniqsa tug'ma va orttirilgan yurak qavroqlarida gemoglobin miqdorini ko'payishini ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari jigar o'smalari ham gemoglobin miqdorini oshirishga sabab bo'ladi. Mana bu yerda, demak, yuraklarning chuqur zararlanishi, mana polikistoz natijasida bo'lishi mumkin. Bundan tashqari jigarning zararlanishi mumkin, pielonefroz bo'lishi mumkin. Mana bu kasalliklar, mana ko'proq e'tibor beryapmiz, buyrak kasalliklarida gemoglobin miqdorini oshib ketishi aniqlanadi. Yoki surunkali o'pkaning obstruktiv kasalliklari, mana o'ng tomondan normani ko'ryapmiz, bronxiallarning normal funksiyasi natijasida bu, demak, gemoglobin miqdori oshmaydi, albatta ular yaxshi to'yinadi kislorod bilan. Surunkali obstruktiv kasalliklarda, demak, gumaral natijasi boshqarish natijasida eritrositoz rivojlanishini kuzatamiz. Yoki yurakning mana bu yerda nuqsonlarini ko'ryapmiz. Bu normada
klapanların faaliyeti ama nüksan var klapanında yani alaylı. Mitra neden sahtesiz bulan vakti yok. Mitra klapanı hiç mi açıldı? Ya hem şu irtirastlar olduğunu kutlayışım. Kasamirlerden birinci orunda bu cigar rakı birinci orunda sırada bu hemoglobin ko'rsatkichini, irtifosat ko'rsatkichini oshishiga olib kelishi mumkin. Hemoglobin miqdori ko'payish sabablari bu bosh miya kasalliklari, miya cho'g'itmasi, ayollar jinsiy tizimi kasalliklari, tuxumdonning onkolog kasalliklari misol keltirish mumkin. Yurak ustini zararlaydigan, bezini zararlaydigan va asosiy preparatlar yordam bermaydigan endokrin tizim kasalliklari, itsingir, qo'shimcha kasallik, diafragma, stoma kasalliklarida ham hemoglobin miqdori oshadi. Bosh miya, demak, miya cho'g'itmasini ko'ryapsiz, tuxumda rakidagi o'zgarishni ko'ryapsiz. Shundan so'ng mana sindrom, itsingga qo'shimcha sindromda ham hemoglobin miqdori oshadi va yurak kasalliklarining yuqori ko'rsatkichlari oshib ketadi. Hemoglobin miqdori ko'payishining sabablariga yana qalqonsimon bez kasalliklari kiradi. Iz gazi bilan zaharlanish, baland tog'li rayonlarda ko'p vaqt davomida bo'lish, uyqu vaqtida nafasni vaqtinchalik to'xtatishga harakatlanadigan obstruktiv apnoya sindromi. Mana shu vaqtdan hemoglobin miqdori oshadi. Mana qalqonsimon bez kasalligini ko'rishingiz mumkin. Baland tog'larda ko'p vaqtda joylashish, mana tog'da yuradigan yuruvchilarga. Keyin mana kechasi uxlash vaqtida apnoya sindromi, demak, qo'shilib kelganda rivojlanishi mumkin ekan. Yoki is gazi bilan zaharlanishda miqdori oshadi. Hemoglobin miqdorining ko'payish sabablari yana erkaklarda hemoglobin miqdori baland. Bu androgenlarning hosil bo'lishining natijasida, ya'ni androgenlar eritropoyetni stimullovchi gormon hisoblanadi. Degradatsiya, ya'ni suvsizlanish bu gemokonsentratsiya natijasida qonni quyuqlashishiga aytamiz. Suyaklikda eritrostatlarning ko'p hosil bo'lishining natijasida rivojlangan chin polititimiya yoki vakis kasalligida o'pkani surunkali obstruktiv kasalliklarda va surunkali yurak yetishmovchiligida ochadi. Suvsizlanish jarayonida demak eritrostatlarning ko'payishini kuzatish mumkin. Suv osti ko'p vaqt davomida joylashgan vaqtda yoki bo'lmasam ishlash vaqtida oshib ketishi mumkin. Va biz aytgan mana eritremiya kasalligining turli ko'rinishlarini ko'ryapmiz. Turli ko'rinishlari bu haqiqiy chin polititimiya kasalligi deyiladi yoki eritremiya kasalligida eritrostatlarning hemoglobinning keskin oshib ketishini kuzatishimiz mumkin. Hemoglobin miqdorining kamayish sabablari bu asosan anemiyalarda, jumladan temir, vitamin 12, folat kislotasi yetishmovchiligi anemiyalarda, o'tkir va surunkali qon ketishlarda, hemoglobin sintezini buzilish bilan kechadigan kasalliklar, ularga o'raqsimon hujayrali anemiya, talassemiyani keltirishi mumkin. Buyrakning surunkali kasalliklari odatda eritrostat hosil bo'lishiga yordam beradigan eritropoyetin gormonini sintezini pasayishi kuzatiladi va jigar sirrozida. Bu yerda demak, stress holatlarida ko'rishimiz mumkin. Tez charchoq bilan namoyon bo'ladi. Demak, anemiya holatlarida ko'rishimiz mumkin. Mana qaylan-qaylan kuzatilyapti, temir yetishmovchiligi anemiyasida, vitamin K yetishmovchiligi anemiyasida uchratamiz. Jigar sirrozining belgilarini ko'ryapti, chunki jigar sirrozida ham hemoglobinning oshishi kuzatiladi. Demak, barmoqlarning o'ziga xos o'zgarishi, tilda yallig'lanish bo'lishi, kaftlari paydo bo'lishi kiritishimiz mumkin. Turli etiologiyalar gemorizda, bu gemolitik anemiyalarda rivojlanadi. Ya'ni o'z-o'zidan emas, balki bu turli zaharlar ta'sirida yoki autoimmun jarayon natijasida gemoriz rivojlanadi. Bakteriyal infeksiyalarda jumladan malariya kasalligida ham demak gemoriz rivojlanadi. Suyak iligini boshqa kasalliklar natijasida, jumladan onkologik kasalliklar natijasida metastazlar paydo bo'lishi bu demak o'sha hemoglobinning miqdorining kamayishiga sabab bo'ladi. Har qanaqa surunkali infeksiyalar hemoglobinning kamayishi bilan ketishi mumkin. Qalqonsimon bez funksiyasining normal bo'lishi yem anemiya rivojlanishiga to'sqinlik qiladi. Chunki qalqonsimon bez tomonidan ishlab chiqarilgan gormonlar suyak iligiga borib stimullovchi ta'sir ko'rsatadi. Shuning uchun mana meksidema kasalligida qalqonsimon bezning ba'zi gormonlari past ishlab chiqaradi. Bu anemiyani kelib chiqishga sabab bo'ladi. Jumladan hemoglobin va eritrostatning kamayishining sababi bo'lib hisoblanadi.
Gemoliz natijasida mana IRC mikrosferasi kasalligida yerda biz normaga nisbatan solishtirish ko'rsatilyapti. Mikrosfera sot kasalligidan gemoliz rivojlanadi, xalaq orqali o'tganda mumkin ularda ham gemoglobin miqdori kamayadi. Bundan tashqari holdan ketkizuvchi va davomli dieta, ba'zilar dieta qiladi, ozishi mana shu ham demak gemoglobin miqdorini kamaytirishiga sabab bo'lishi mumkin. Turli infeksion kasalliklar, A vitaminoz, mikroelementlar va minerallar yetishmovchiligi, me'da ichki traktining har qanday kasallik zararlanishi, o'zida hazm jarayoni buzilishi bilan va tamqonlik kelib chiqishiga sabab bo'lishi mumkin. Qon tomir tizimi ishining buzilishi, ko'p homiladorlik, surunkali depressiya yoki og'ir stress holati ham demak gemoglobin miqdorini kamaytirishiga sabab bo'lishi mumkin. Ana gemoglobin miqdorini kamayishi natijasida demak turli xil o'zgarishlar demak kasalliklarni ko'rishimiz mumkin. Bu tish miqdorining o'zgarishi, terdagi o'zgarishlar, demak anemik yoki bo'lmasa sidrepinin sindromlarida kelishiga sabab bo'ladi. Tez-tez homiladorlik yoki bo'lmasa homiladorlikning orasidagi demak vaqtning juda qisqa bo'lib qolishi homiladorlik, ko'p homiladorlik tug'ilishi natijasidan gemoglobin kamayib ketadi. Gemoglobin miqdorini kamayishi oqibatlari nimaga olib keladi? Bu temir tanqisligi anemiyasi uning turlari, rivojlanishiga, nafas olish funksiyasini buzilishiga, qansirash, havo yetishmovchiligiga, yurak mushaklari ishini buzilishiga, aterosklerozga, nerv tizimi ishini buzilishiga, ya'ni depressiya apatiya rivojlanishiga, jigar o'lchamlarini kattalashishiga, umumiy kayfiyatni buzilishiga, ish qobiliyatini pasayishiga, homiladorlarda homiladorlikning asoratlanishiga, ya'ni muddatdan ilgari tug'ilishga, homilaning rivojlanishi buzilishiga, homilada gipoksiya holatlari rivojlanishiga olib keladi. Eritrotsitlar erkaklarda normada 4-5.5 teralitrga teng, ayollarda 3.5-5 teralitrga teng bo'ladi. Eritrotsit miqdorining kamayishi anemiya va o'tkir qon ketishining xarakterli belgisidir. Eritrotsit miqdorining oshishi ikkita sabab tufayli bo'lishi mumkin. Bu eritremiya yoki vakis kasalligida ikkilamchi reaktiv simptomatik eritrotsitozlarda. Sababi bu o'pkaning surunkali obstruktiv kasalligi bo'lishi mumkin. Yurak arteriyalarining stenozi, yurak paroflari, Pickwick sindromi, yuraklarda rivojlangan polikistozlar, gidrenefroz holati, baland tog'li rayonlarda bo'lish, tez va massiv suyuqlik yo'qotishda bu demak o'zgarishlar kelib chiqadi. Eritrotsit morfologiyasini ko'rganimizda ular bo'lishi mumkin. Mikrotsitoz, gemoglobin sintezi buzilib, gemoglobin konsentratsiyasi eritrotsitlarda kamayish natijasida rivojlanadi. Temir tanqisligi anemiyasi va gemoglobin patellarda mikrotsitoz ko'proq kuzatiladi. Makrotsitoz bu asosan DNK sintezi buzilib, hujayraning bo'linishi to'xtaganda paydo bo'ladi. Bu paytda gemoglobin miqdori o'lcham kattalashishiga proporsional oshadi. Vitamin 12 va folatkislota tanqisligi anemiyasida, alkogolizmda, xavfli o'smada, gipotireozda, splenektomiyadan keyin kuzatish mumkin. Demak, eritrotsitning o'lchami bo'yicha o'zgarishini ko'ryapmiz. Megalotsitoz eritrotsit o'lchamining ancha kattalashishi va gemoglobin miqdorini eritrotsitlarda oshishi. Vitamin 12 folatkislotasi anemiyasida rivojlanadi. Sog'lom odamda normalar 68%gacha bo'ladi. Mikrotsitlar 15%gacha, makrotsitlar 17%gacha. Bu birliklarni bilishimizdan maqsad shu, sog'lom odamlarda ham shu o'zgarishlar kuzatiladi, lekin bu kasallik chaqirmaydi. Megalotsitoz strelka bilan ko'rsatilgan hujayralarni ko'ryapmiz, hujayraning abyomi va hajmi deymiz. Normaga nisbatan bir necha barobar katta, bu vitamin 12 folatkislota va boshqa megaloblastik anemiyalarda kuzatilishi mumkin. Boshqa megaloblastik anemiyalarda ham xuddi shu hujayralar kuzatilishi mumkin. Bundan tashqari eritrotsit morfologiyasining o'zgarishlarida ularda qo'shimcha kiritmalar mavjudligi aniqlanishi mumkin. Ulardan bittasi kevot halqasi bo'lib, eritrotsitlarda yadroning qoldig'ini halqa ko'rinishida ko'rinishdir. Yadroning qoldig'i, demak, vitamin 12 folatkislota yetishmovchiligi anemiyasi va boshqa megaloblast anemiyalarda kuzatiladi. Gaines-Ehrlich tanachalari gemoglobin destruksiyasiga guvohlik beradi. Eritrotsitning membranasi buzilishiga
va gemolizni kuchayishga olib keladi. Nitratlar bilan og'iz zaharlanishlar, sulfonlar bilan davolanganda fermenta patellarda kuzatiladi. Demak, bu yerda yadroning eritrosini ko'ryapmiz. Mana birinchi bu limfatsit hujayrasi, ikkinchi bu normoblast. Normoblastni biz solishtirib chiqamiz. Polikromatofil eritrotsitlarni ham ko'rishimiz mumkin. Jo'li tanachalarini ko'rinishi eritrotsitlarda va mana juda kam ifodalangan kibot halqasi. Mana bu yerda ham ko'rinadi kibot halqasi. Bu ham demak eritrotsitlarda hosil bo'lgan kritmalar hisoblanadi. Malariyadagi eritrotsitlardagi kritmalar aniq ko'rinadi, Demak mana bu yerda uzuksimon ko'rinishda, mana uzuk ko'rinishda bular demak ham malariyada ko'rinadi. Yin sanachalari ham sust bo'yaladi. Demak, bundan tashqari megaloblastlar deb aytamiz, qachonki uning o'lchami 12-16 mikrometrdan katta bo'lsa, yoki aylana yoki oval shaklda yadrosi bo'ladi. Hujayraning ko'p qismini yadro egallab turadi. Megaloblastlar qon yaratish turiga xos o'zgarishlarni ifodalaydi. Jo'li tanachalari bu yumaloq shakldagi bo'laklar, yadrolar qoldi. Ular ham vitamin 12 folat kislotasi yetishmovchiligi aniqlanadi, hamda splenektomiya operatsiyasidan keyin bo'ladi. Gipoxromiya eritrotsitlarning demak bo'yalishini sust ko'rinishi yoki eritrotsitlarning gemoglobin bilan past darajada to'yinganligini ko'rsatadi. Gipoxromiya temir tanqisliq anemiyasida, talassemiyada, qo'rg'oshin bilan zaharlanishda kuzatiladi. Ko'pincha gipoxromiya mikrostoz bilan birgalikda keladi. Eritrotsitlarning giperxromiyasi, ya'ni eritrotsitlarda gemoglobin miqdorining ko'proq kamayganligi makromegalastoz bilan birga kuzatiladi. U vitamin 12 yetishmovchiligi, folat kislotasi yetishmovchiligi anemiyasida, difilobakteriozda, me'da va ichakning surunkali kasalliklarida, alkogolizmda, homiladorlik vaqtida kuzatilishi mumkin. Gipoxromiya slaydda ko'ryapsizlar, juda yomon bo'yalgan. Ko'p miqdorda anulatsiyalarni ko'ryapmiz. Demak, temir kamligi natijasida kraskada yaxshi bo'yalmaydi. Mana bu yerda intensiv bo'yalgan makrotsitlarni ko'ryapmiz. O'rtada segment yadroli neytrofilni ko'ryapmiz. Bu demak, eritrotsit gemoglobin bilan yaxshi to'yingan va shakli bo'yicha normadan katta. Shuning uchun bu megalastoz, makrotsitoz deb aytilsa ham bo'ladi. Eritrotsitning ichidagi gemoglobinning o'rtacha miqdori quyidagi formula bo'yicha hisoblanadi. Ya'ni temir tanqisligi anemiyasi xavfli o'smalarda bu formulada o'zgarish bo'lib, demak, oshadi, ko'rsatkichlari oshadi. Gemoglobinning eritrotsitlardagi o'rtacha konsentratsiyasi 32-36% tashkil qiladi. Bu ko'rsatkich, demak, 30% dan past bo'lishi eritrotsitlarning absolyut gipoxromiyasidan darak beradi. Bu temir tanqisligi anemiyasi va talassemiyada ko'rishimiz mumkin. Kamayishi makrotsitlar, ayniqsa megalotsitlar anemiyada kuzatilishi mumkin. Bu holatlarda eritrotsitning hajmi noproporsional to'yinganligi sababli kattalashadi. Retikulatsitlar eng yosh eritrotsitlar ham deb aytamiz. Bu qonda normadan 0.5-1% tashkil qiladi. Demak, ularning ko'payishi ko'p hollarda qizil ko'mirning regeneratsiya sohada guvohlik beradi. O'tkir qon yo'qotishlarda, gemolitik anemiyalarda demak, bu ko'rsatkichni baland bo'lishini ko'ramiz va bu retikulatsitoz deb aytiladi. Laboratoriya tekshirishlarida yana bir muhim ahamiyatga ega bo'lgan tahlillardan biri bu eritrotsitlarning cho'kish tezligini aniqlash. Yoki soy deb aytamiz, yoki roy deymiz, yoki ECT deb aytsak ham to'g'ri bo'ladi. Eritrotsitlarning cho'kish tezligi normada erkaklarda 2-10 mm/soatni, ayollarda 4-15 mm/soatni tashkil qiladi. ECT'ning tezlash sabablariga kiradi. Gipofibrinogenemiya, gipoglobulinemiya, gipoalbuminemiya, alkaloz, qon yopishqoqligini pasayishi, eritrotsitlar sonining keskin kamayishi. ECT'ning sekinlashish sabablari: qonning quyuqlashishida, atsidozda, gipobilirubinemiyada, o't kislotalarining ko'payishida,
va iltiroslar sonini oshishda kuzatiladi. Leykatslar oq qon hujayralari. Leykatslar normada 4-8-8 yoki 9 gigalitrni tashib qiladi. Leykatslarning ko'payishini biz normaga nisbatan leykatstoz deb aytamiz. Leykatstoz kuzatiladi o'tkir infeksiyalardan, har qanday o'tkir va surunkali yallig'lanish kasalliklaridan, to'qimalarning parchalanishi bilan kechadigan kasalliklarda, gipoksid holatlarda, toksik moddalar va fizik faktorlar ta'sirida. Leykopeniya holatlari hech kimlanmayotgan mumkin, virus infeksiyalarining deyarli hammasida leykopeniya holati kuzatiladi. Bundan tashqari bakterial anemiyalarda, bu qorin tipida, brutsilyozda, toshmali tipda, protozoidli infeksiyalarda, xususan malariyada, generalizatsiyalangan infeksiyalarning hamma turida va albatta aplastik anemiya, ya'ni qizil ko'mirning aplaziyasida kuzatiladi. Biz bu yerda demak, mechnikov tomonidan tavsiya qilingan, demak, fanga bu fagastoz ko'ryapmiz, leykatslarning fagastoz tizimi, bakteriyani o'zlashtirib olib parchalanishi va lizosomalar ishtirokida va egzostoz qilib chiqariladi. Bu mechnikovning fagastoz teoriyasiga kiradi. Endi leykatslar, bular granulatslarga va agranulatslarga bo'linadi. Granulatslar deganda bu sitoplazmasida granulasi bor leykatslarni tushunamiz. Agranulatslar, ular sitoplazmasida granulasi yo'q. Shuning uchun bular agranulatslar deb aytiladi. Demak, bolalarda bu 1 yoshgacha 6-22 tashxis qilish mumkin. Chaqaloqlarda 10-30 tashxis qilish mumkin. Bu norma hisoblanadi. Juda muhim leka formulani hisoblash va uni to'g'ri izohlash. Mana bu yerda normal leka formulani ko'rsatkichlari keltirilgan. Qachonki, demak, leka formulada yosh katta hujayralar, olaylik eozinofillar, bazofillar, sigmoid yadralar miqdori oshgan bo'lsa, biz buni biz leka formulani o'nga siljishi deb aytamiz. Yoki yosh hujayralarning paydo bo'lishi va uning ko'payib ketishini biz chapga siljish deb aytamiz. Bu leka formulaning umumiy yig'indisi 100% bo'lishi kerak va uning asosiy qismini, ya'ni 60-75% neytrofillar tashkil qilinadi. Neytrofil deb aytilishi sababi ular neytral bo'yoqlar bilan yaxshi bo'yaladi. Bundan tashqari leykatsoz xavfli o'smalarda, o'tkir va surunkali leykozlarda, eritremiya kasalligida, immun reaksiyalar bilan kechadigan boshqa kasalliklardan kuzatiladi. Leykopeniya holati sitostatiklarning nojo'ya ta'siri hisoblanadi. Ko'pincha kimyoterapiyadan keyin yoki sulfanilamid preparatlarini, nosteroid yallig'lanishga qarshi preparatlarni nazoratsiz ko'p qabul qilish natijasida leykopeniya rivojlanadi. Agranulatsoz, agranulatsoz jarayoni bu periferik qonda leykatslar sonining mingdan kam bo'lishi. Bu degani organizm infeksiyaga moyil bo'ldi degan gapni anglatadi. Ba'zi autoimmun kasalliklarda, gipersplenizm sindromida, alikemik leykozlarda, gipertireoz holatida, anafilaktik shokda va turli o'smalarni qizil ko'mirga metastaz berishida leykopeniya kuzatilishi mumkin. Bundan tashqari leykatslarning degenerativ shakllari farqlanishi kerak tahlil vaqtida. Bu demak, infeksion yoki toksik ta'sir natijasida organizmda bu bemorning leykatslarida toksik donachalar hosil bo'ladi. Bu toksigenezis desam deb yozishadi. Bu demak boshqa bir kasallikda emas, faqat bu infeksion yoki toksik ta'sirlar natijasida kelib chiqadigan leykatslarning degenerativ o'zgarishi deb aytiladi. Gipersegmentli leykatslar bular asosan yadrosi 6 va undan ortiq segmentlardan iborat bo'lib, vitamin 12 palat kislot yetishmovchiligi anemiyasida o'tkir leykozlarni nur terapiya bilan davolanganda periferik qonda uchraydi. Botkin-Gumperov ko'lankasi yoki Botkin-Gumperov hujayralarining soyasi bu limfatsitlarning parchalanish natijasida rangsiz xromatin iplarini ko'rinishiga aytiladi. Atifik mononukleinlar bu hujayralar limfatsitlar va monotsitlarning morfologik belgilarini o'zida mujassam etadi. Bu aslida infeksion mononukleoz kasalligida uchraydi. Neytrofillar, demak, neytrofiloz kuzatiladi. Bu
ötkür infeksiyalar, ötkür yaralanış kasarlarda, tokumalar zararlanışıda, mikrobdan geçerden kasarlarda, türlü etiyologal intoksikasyalarda neutrofilik adlar. Neutropenia, yukarıda toplardık, yukarı demek köplü, köpünce demek viruslu kasarlar, grip, kızamık, krasnoluk, çiçek, spit, bakteriyel kasarlar, bu adına tif, brüsülöz bunlarda demek neutropenia falatı düzeltilişi mümkün. Medikamentler tasarı da hormonoterapiyadan keyin histamin, heparin, vitalis preparatları kabul kılınganda neutrofilöz rivojlanadi. O'tkir qon ketishidan keyin albatta neutrofil rivojlanadi. Gemolitik kriz, xavfli o'smalar, qon kasalliklari masalan eritremiya, o'tkir va surunkali mielofibroz, mielofibroz kasalligida ham neutrofillar miqdorini normaga nisbatan oshib ketganligini kuzatish mumkin. Yana neutropeniya kuzatilishi mumkin ba'zi dorilarning noxush ta'sirini natijasida. Bu ko'pincha sitostatiklar va sulfanamid preparatlari natijasida. Radiatsiya ta'sirida qaloqning o'lchamini haddan tashqari katta bo'lib ketganligida, aplastik anemiyada suyak ilining aplaziyasi natijasida rivojlanadi. Agronosis holati va anafilaktik shokda kuzatiladi. Eozinofillar bular normada demak 0.5-1% tashkil qiladi. Oshib ketgan miqdorini eozinofiliya deb aytamiz. Eozinofiliya allergik kasalliklarda, parazitar invaziyalarda, biriktiruvchi to'qima kasalliklarida, non-spesifik yaralı kalitte, teri kasarlarda tüzatılardı. Eozinofiliya bu köprak karakterli buladı. Yerinde yanılanmış kasarlıkları da. Demek bunlar ikilası koşuluk degen de neki formüller çapka su düşü mümkün. Albatta şak şüphası organizmin tümayası pasayı geldiğini, o da nakış prognostik bilgi ekanlığını görüşümüz mümkün. Alergik kasarlılar, parazitar infeksiyonu, biriktirici dokuma kasarlılarda diğerde hamı var. Eozinofiliya aniqlanadi. Qon kasalliklaridan xarakterli eozinofiliya bu eritremiya kasalligida surunkali mielofibrozning eozinofiliya variantida kuzatiladi. O'pkaning eozinofiliya infiltratsiyasida. Shundan so'ng yana endokardit lohlarida ham kuzatamiz. Eozinofiliya demak yuqorida aytib o'ta noxush belgi hisoblanadi. Shuning uchun bu chuqur tekshirishni talab qiladi. Bazofiliya bu mieloproliferatif kasalliklarning yaqqol belgisi hisoblanib, bu mieloid to'qimaning proliferatsiyasidan, eritrema kasalligi rivojlanganligidan darak beradi. Bundan tashqari bazofiliya miksedema kasalligida, limfogranulomatozda, surunkali gemolitik anemiyalarda ham, gemolitik anemiyalarda kuzatilishi mumkin. Mohiyat bo'yicha bazopeniya, ya'ni bazofillar sonining keskin yo'qolishi yoki periferik qonda aniqlanmasligi bu unchalik diagnostik ahamiyatga ega emas. Lekin shunday bo'lsa ham bu ba'zan gipotireozda, o'tkir infeksiyalarda, gormonoterapiyada aniqlanishi mumkin. Periferik qonda uchraydigan yana hujayralardan biri bu limfatsiyalar hisoblanadi. Bu 37%gacha, 19-37%gacha bo'ladi. Ularning miqdorini oshib ketsin limfatsitoz deb aytamiz. Limfatsitoz o'tkir infeksiyalarda ko'k yo'tal, qizamiq, qizilcha, suvchechak, skarlatina, infeksion mononukleoz, tuberkulyoz, gipotireoz, o'tkir va surunkali limfalekozda kuzatilishi mumkin. Bundan tashqari limfopeniya, miliar tuberkulyozda, bronxial astmada, limfomalarda, o'tkir va surunkali nerv kasalligida, miyelom kasalligi va aplastik holatlarda uchraydi. Periferik qonda limfatsitoz sonini aniqlash yana bir o'ta diagnostik ahamiyati shundaki, har qanaqa limfopeniya bemorda chuqur tekshirishlarni o'tkazishni talab qiladi. Bu degani bemorda limfoma yo'qmi, limfosarkoma yo'qmi yoki olaylik rentgenda ishlash mumkin, radioaktiv preparatlarda ishlash mumkin, demak bu degani surunkali yoki o'tkir nerv kasalligi yo'qmi degan ma'noni bildiradi. Shuning uchun bu limfatsitozni tekshirish, chunki bu periferik qonda gumaral regulyatsiyani boshqaruvchi hujayra bo'lib hisoblanadi. Navbatdagi agranulomatozga kiradigan periferik qon hujayrasi bu monotsit hisoblanadi. Mutlaq, demak, monotsitoz. Monotsitlar normada 3-11% tashkil qiladi. Mutlaq monotsitoz degani bu, demak, hech gumonsiz oshib ketganligi monotsitlarning. Bu masalan 11, 15, 20% gacha ko'tarilishi mumkin. Mana shunaqa
manat tozunun ütüraşı bemarda kuyudan kasarlıların istisna kılışını talep kılar. Yani ayrım infeksiyeler, birinci orunda infeksiyon manan ökülüyoruz albatta. Ötkür septik endokardit, viruslu, zamburoğlu, rikketsiyoz ve protezeli infeksiyonlu kasarlıklar. Uzak devam etedigen yirinli yağlanmış kasarlılar, astemilik de alışmış olsun. Granulomatoz kasarlılar, demek aktif tüberküloz, brüksüloz, sarkoidoz, non-spesifik yaralı kalı. Kon kasarlıları ötkür monoblastlı leykozda, monostoz, akkol türünlerdir. Sürümkarı mililikozda, milon kasarlıgı da, linfa granulomatozda, linfomalarda, aplastik anemiyada, monostoz bu kasarlığının mizanı kısablanır. Monostopiniya monostların keskin kamayışı, yahut umumən perifer kanda yok alışı diye aytılır.